assalomu alaykum do'stlar may sport uz kanaliga xush kelibsiz kanalga birinchi marta kirib turganlar bo'lsa albatta kanalga obuna bo'ling sportdagi qaynoq va tezkor xabarlardan xabardor bo'ling zubayra tuxugov ufc 253 turnirida oktagonga chiqish uchun abu dabiga yo'l oldi 27 yettinchi sentyabr kuni abu dabidagi janglar orolida navbatdagi ufc turniri bo'lib o'tadi ufc 253 turnirining andekard jangi ishtirokchisi hisoblangan rossiyalik zubayra tuxugov o'z jamoasi bilan birlashgan arab amirligining poytaxtiga jo'nab ketdi dog'istonlik jangchining raqibi hakim dovudov bo'ladi zubayra mashg'ulotlarining yakuniy qismini aynan jang manzilida o'tkazadi og'alarim meni 27-sentabr kuni abu dabining janglar orolida o'tkaziladigan ufc 253 turniriga kuzatib qo'yishdi deya instagram sahifasida surat va uning ostida izoh qoldirgan tuxugo ma'lumot uchun dovudovga qarshi bahs zubayra uchun ufcdagi 7 jang bo'ladi uning hisobida 4 ta g'alaba 1 mag'lubiyat va 1 durang ufc ikki yuz ellik uch turnirining markaziy jangi ufc chempioni israil adisaniya hamda davogar paulo kosta o'rtasida bo'lib o'tadi chumayev habib gejini uchinchi to'rtinchi raundda nokaut qiladi asli chechen bo'lgan ufc jangchisi hamzad chimayev habib nurmagomedov va jastin geji o'rtasidagi jang haqida fikr bildirdi habib geyjini yanchib tashlaydi va jang uchinchi to'rtinchi raundlarda yakunlanadi ko'pchilik gejini habib uchun xavfli raqib deb hisoblashmoqda lekin men bunday demagan bo'lardim habib undan ancha chidamli va kuchli dedi chimayev sergey kovalyov amerikalik modelga katta miqdorda pul to'lab berdi yarim og'ir vasnto sobiq jahon chempioni sergey kovalyov amerikalik model jemi fronsz bilan kelishuvga erishdi gap shundaki model kovalyovni urganlikda ayblab uni sudga bergandi fronz bokschidan jami 8 million dollar talab qildi biroq sud uning xohishini amalga oshirmadi biroq shunga qaramay Kovalyov jabrlanuvchiga 650 yuz ming dollar miqdorida pul to'lab beradigan bo'ldi chimayev navbatdagi raqibini tasdiqladi ufc jangchisi hamzad chimayev keyingi jangini 19 to'qqizinchi sentyabr kuni Gerald mersherga qarshi o'tkazishini tasdiqladi jang o'rta vazn toifasida tashkil etiladi bungacha ommaviy axborot vositalarida chimayevning mersherga qarshi bahs olib borish haqida xabarlar tarqalgandi ammo bu borada rasmiy xabar e'lon qilinmagandi endi Hamzatning o'zi ham instagramdagi sahifasiga shuni tasdiqlovchi post qoldirdi habib faqat <imitation> bitta shart bilan fergusonga qarshi oktagonga chiqadi yengil vazn toifasida ufc kamari sohibi habib Nurmagomedov toni fergusinga qarshi jang qilishga tayyor agar toni yana oktagonga qaytib top jangchilarni mag'lub etadigan bo'lsa unga qarshi jang qilishga tayyorman geji tonini mag'lub etganidan so'ng unga qarshi to'qnash kelishdan maqsad qolmagan dedi habib ma'lumot uchun ufc habib va Tony o'rtasidagi jangni besh marotaba tashkil etishga urinib ko'rgan lekin barcha urinishlar zoya ketgan eslatib o'tamiz Tony so'nggi jangini jastin geyjiga qarshi o'tkazib texnik nokaut evaziga imkoniyatni boy berib qo'ygan edi habib otam xotirasiga bag'ishlangan turnir har yili o'tkaziladi habib turnir har yili o'tkaziladi biz buni rejalashtirdik faqatgina sanalar o'zgaradi har yili yoz oxiri yoki kuz boshida tashkil etamiz tashkiliy masalalar bilan muammolar bo'lmadi sportchilar jang qilishni istashdi tashkilotlar ham ushbu turnirni o'tkazish tashabbusi bilan chiqishdi bu katta ehtimol bilan pandemiya sabab ko'p musobaqalar bekor qilingani bilan bog'liq bo'lsa kerak barchasi yaxshi kechdi umid qilamanki turnir yuqori saviyada tashkil etamiz dedi nurmagamedov hamzad chimayev barchani yakson qilish uchun ufcdaman hamzad chimayev navbatdagi janglari haqida fikr bildirdi men ufcdaman bu yerga barchani yakson qilish uchun kelganman deya xabar qoldirgan chimayev o'zining instagram sahifasida habib vazn toifasidan qat'iy nazar eng kuchli ufc jangchisini aytdi u kim shaxsiy qarashlarimga tayangan holda birinchi o'ringa yarim og'ir vaznda jahon chempioni jon Jonesni qo'yaman u o'z kamarini 9 marotaba himoya qildi boz ustiga u mag'lubiyat nimaligini bilmay kelmoqda to'g'ri unda mag'lubiyat bor diskvalifikatsiya qilishgan edi Jones nomdor va afsonaviy jangchilarni mag'lub etgan ko'pchilik so'nggi 2 yilda uning faoliyatida pasayish bo'lganini hatto g'alaba bilan yakunlagan 2-3 ta jangida yutqazganini aytmoqda lekin men umumiy qilib olganda uni birinchi o'ringa qo'yaman bejizga u P2R p to'rt p reytingida peshqadamlik qilmayapti deydi nurmagamedov saul Alvarez Dazn va golden boy to'qqizta raqamli summa talab qilmoqda avvalroq o'rta vazn toifasi wba kamari sohibi saul Alvarez Dazn va golden boy promouterlik kompaniyasini sudga bermoqchi ekanligini ma'lum qilgandi ma'lumotlarga qaraganda meksikalik chempion ikkita tashkilotdan jami 280 million dollar talab qilmoqda bokschi bu yil jang qilmaganining asosiy sababchilari sifatida Dazn va golden boyni ko'rsatmoqda vladimir klichko akasi bilan bo'lgan qonli sparringlar haqida gapirdi ukrainalik sobiq bokschi vladimir klichko akasi vitaliy klichkoga qarshi o'tkazgan janglari haqida gapirdi bizning maqsadimiz jiddiy bo'lgan va birinchi bo'lishni istardik bu bizning qonimizda bor lekin biz bir birimizni yaxshi ko'rardik va hurmat qilardik biz turnirlar davomida bir birimiz bilan jang qilmaganmiz ammo bu ishni sparringlarda qilardik bu hazil jang bo'lmasdi vaziyat qon chiqishigacha borgan ammo ammo shunday mashg'ulotlarning biridan so'ng biz yaxshi bu ishni qilmaslik kerakligini tushunganmiz dedi klichko shohjahon <imitation> ergashevning navbatdagi raqibi aniq bo'ldi professional bokschimiz shohjahon ergashev navbatdagi jangini 21 birinchi sentyabr kuni o'tkazadi ergashevga o'sha kuni kim raqiblik qilishi aniq bo'ldi unga ko'ra shohjahon sankt peterburgdagi boks oqshomida belaruslik dmitriy Milushaga qarshi ringg ko'tariladi ma'lumot uchun shohjahon shu kungacha prof ringda 18 ta jang o'tkazib ularning barchasida g'alaba qozongan 16 ta nokaut milusha esa 13 marotaba jang qilgan va ularning 9 tasida g'olib bo'lgan 4 ta nokaut 3 marotaba mag'lubiyatga uchragan 2 ta nokaut va 1 ta durang qayd etgan konor ufc ga shikoyat qildi ikki vazn toifasida sobiq ufc kamari sohibi konor makgregor ufc dan nima uchun u faoliyatini yakunlaganiga qaramasdan doping testi olishayotganini so'radi ufc nimalar qilyapsizlar usd vakillari bugun yaxtamga kelib mendan test olishdi axir men faoliyatimni yakunladim-ku. mayli shunga qaramasdan men test topshirdim dedi konor eslatib o'tamiz konor pandemiya vaqtida faoliyatini uchinchi marotaba yakunlaganini e'lon qilgandi chimayev o'z uslubida chechen bitta kechada uchta jangda ishtirok etmoqchi hamzad chimayev ufc prezidentiga ki murojaat qildi agar keyingi jangimni g'alaba bilan yakunlasam keyingi turnirning o'zida maya neyt va nik diasga qarshi bir kunda jang qilmoqchiman yoki hech bo'lmaganda har hafta bittadan jang bu vaznda pul topish juda oson dedi hamzad aleksandr shelemenko habib deyarli turib jang qilmaydi belatur sobiq chempioni aleksandr shelemenko habib nurmagomedov haqida fikr bildirdi habib gijidan chidamlilik borasida ikki barobar kuchli ekanligini bilaman jangda habibdek bemalol nafas oladigan sportchini topish qiyin lekin zarba borasida unday demagan bo'lardim chunki habib oktagonda deyarli turib jang qilmaydi dedi shelemenko super og'ir -oh vazn toifasida vaqtinchalik wbc kamari sohibi aleksandr pavetkin navbatdagi jangni kimga qarshi o'tkazishi ma'lum rossiyalik chempion keyingi jangini ham diliyan uaytga qarshi o'tkazadi bu haqida sashaning menejeri andrey rebanskiy ma'lum qildi navbatdagi jang dilyanga qarshi bo'ladi biz boshqa raqiblar haqida o'ylamadik dedi andrey rebyanskiy do'stlar yangiliklarimiz shulardan iborat edi kanalga birinchi marta kirib turganlar bo'lsa albatta kanalga obuna bo'ling sportdagi qaynoq va tezkor xabarlardan doimo xabardor bo'ling